Professional sportchilar orasida mashhur bir fraza bor. Jangdan oldin qanchalik ko'p mashg'ulot olib borilsa, jang vaqtida shunchalik oson bo'ladi. IELTS imtihonini olsak, imtihon oldin siz qanchalik ko'p shug'ullansangiz, jang vaqtida shunchalik oson bo'ladi. Endi tasavvur qiling, aynan mana shu jang bo'ladigan maydonda siz mashg'ulotlarni olib borsangiz. Biz 1,5 yildan buyon ushbu jang maydonini tashkil etib, paper based IELTS mock imtihonlarini o'tkazib keldik. Imperial mock imtihonda qatnashgan aksariyat nomzodlarning mock natijalari bilan haqiqiy imtihondagi natijalari bir xil chiqishni boshladi. Imperial mock exam bergan asosiy ustunliklar esa haqiqiy imtihon muhiti, listening uchun quloqchinlar, 8,5 ballik ustozlarimizdan feedbacklar va authentic materiallar edi. Vaqt o'tib borar ekan, barcha narsa elektron formatga o'tib bormoqda. Hattoki imtihonlar ham digital formatga o'tib, qulaylik va shaffoflikni yaratmoqda. Borgan sari computer delivered, ya'ni CD IELTS exams ommalashib bormoqda. Chunki u qulay va tezroq. Imperial Academy esa har doim innovatsiyalar bilan hamnafas yurishni odat qilgan. Shu sababli mock dasturida yana bir yangilikni tayyorlab qo'ydik. Imperial yana bir yangi daraja CD IELTS mock exams. CD IELTS mock sizga nimalar taqdim etadi? Real IELTS interface, reading, listening va writing bo'limlari aynan asl ko'rinishda. Individual kompyuterlar, shinam va tinch xona, listening uchun quloqchinlar, haqiqiy IELTS imtihonidek materiallar, bir kundan 3 kungacha oralig'idagi natijalar. Xullas, bir so'z bilan aytganda, haqiqiy CD IELTS imtihoni bilan birga bir. Undan tashqari ushbu markazning o'zida haqiqiy CD IELTS mock examni topshirishingiz mumkin bo'ladi. Tasavvur qiling, o'zingizga tanish mock imtihonlar topshirgan hududda haqiqiy imtihon topshirsangiz. Dastlabki CD mock exam uchun ro'yxatdan o'tish ochildi. Birinchi sessiya 18-may kuni bo'lib o'tadi. Ro'yxatdan o'tish uchun izohlarda CD so'zini yozib qoldiring. Biz siz bilan bog'lanamiz. IELTS imtihoniga tayyorgarlik Imperial mock bilan ishonchliroq.